Fayoz oilaning nikoh to'ylari munosabati bilan yig'ilishib turgan ekanmiz. Fursatdan foydalanib, bu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat hamda sihat salomatlik tilab qolamiz. Qo'lga olib mikrofonni, farmon boshlar so'zini, to'ydan oldin ochib qo'yay Nosirjonni ko'zini. Yurish turishlaring jo'ra ko'chalarda naqshi edi, menga qolsa uylangandan bo'ydoqliging yaxshi edi. Hamma xursand, dimoq chog', sahnada kuyov to'ra, meni niyatim nima, baxtli bo'lganda jo'ra. Qara, uylanyapsan, oydek kelin yoningda, shirin bo'lar hayoting endi har bir oningda. Doim xursand bo'lib yur, g'amginlikni hech tuyma, uylanishga uylanding, do'stlarni unutib qo'yma. Xursandchilik to'yingda rosa o'ynab kulyapmiz, bo'ydoqlik qursin jo'ra, sizga havas qilyapmiz. To'ydan so'ng hayot чётко, mazza qilib yashaysan, tun yarmida do'konlardan bir nimalar tashiysan. She'rlarimni eshitib, ichingda sen ko'rmagin, nima bilsa bo'lsin-u, xotin qilib olmagin. Albatta, hozir ko'ngilga olish yo'q, Allohim boshimizni bandasiga egmasin. Oqibatimizga jo'ra hech qachon ko'z tegmasin. Yana bir bor tilagim, omading kulib yursin, chaqaloqlar yig'isa uyingga to'lib tursin. Yoningdagi halolingga doimo ahdli bo'lgin, do'stim, senga tilagim, bir umr baxtli bo'lgin. Jigarim, bugun qalbingda alanga olayotgan sevgi va muhabbat mana shu to'yxonaga yig'ilib turgan barchaga ilhom bag'ishlarkan, birga bosib o'tayotgan yo'ling har doim baxt va shirin onlarga boy bo'lsin deb qolamiz. Xudo xohlasa, nima yaxshi niyat qilgan bo'lsang, Allohim ziyodasini ham beraversin. Kelgusi yil sunnat to'y qilganlaringda mana shunaqa xursandchilik kunlarida diydor ko'rishlik, mana shunaqa xizmatda turishlik nasib aylasin. Rahmat so'z berganlaringiz. Bitta qarsaklar bo'lsin.